Assalomu alaykum YouTube ishqibozlari, Chorva House muxlislari. Mana bugun yangi partiyamiz keldi. Mana. 2,5 oyligimiz bor. Bir dona mana shu bog'ochida turgan. Qolgan 3 oylik bilan 4 oyliklar. Manzilimiz Farg'ona oblast, Quvara yo'lidan. Ash Hojdodani yangi semental buzoqlari keldi. Ko'ringlar o'rtoqlar. Juda ham kelishgan. Avstriyski birinchi qorinda bolalari. Haqiqiy to'qol, zavodskoy to'qol. Mana korobkalari. Ko'ringlar. Yoqsa telefon qilinglar. O'tni behijolat yoradi. Kepek, o't, quruq o't yoradi. Ko'ringlar o'rtoqlar, mana. Mana manzilimiz Farg'ona oblasi Qora yo'l dedik. Agarda buzoqlarimiz yoqsa telefon qilinglar. Faqat iltimos. Oladiganlar telefon qilinglar. Agarda buzoqlarimiz yoqqan bo'lsa, olmoqchi bo'lsalaring telefon qilinglar. Ko'ringlar o'rtoqlar. Toza semental, Avstraliyadan kelganda bolalari, birinchi qorinda bolalari. Yo'qsa telefon qilinglar. Chorva House'ga lak bosinglar. Oldijon ukamizga lakni bosinglar. Oldijon aka mana yangi partiyamiz keldi. Ko'ring. O'rtoqlar, bular xohlasalaring sut beringlar. Bular agarda sut beramasalaring bir yoshgacha sut emorar ekan. Sut emmaydi demaymiz. Agarda suti borlar sut bersa bo'laveradi. Agarda suti bo'lmasdan o't kepekim katta bo'laveradigan buzoqlar bular. Yaqinda eshitdik, 3 oyliklar bo'ldi, boshqa sut emmaydi deyishdi. Yo'q, unaqa emas. Bularga tek qo'yib bersalaring bir oygacha sut emmaveradi. Kerak bo'lsa bir yoshgacha emmaveradi. Bu sutdan qaytmaydi. Lekin yo'q bo'lsa o't hashiki ham katta bo'laveradi bular. Hozir u 7 ta buzog'imiz ichida 4 ta novosi bor. 3 ta xonajini bor. Yo'qsa telefon qilinglar ko'lar. Oshnalar, hammalaring kimga yoqqan bo'lsa.